Dilshod, seni gali. 5. Sen maktabga o'tding. Men ham maktabdaman. Ure! Buning uchun mana 1000 ball olasan. Madina, davom etamiz. 6 tusin, to'g'ri institutga. 3. Bu degani oldin kollejga kelding va yaxshi o'qimaganing uchun atiga 3000 ball olasan. Men yuraman. Jinnicha o'yin. Imtihondan yiqilding. Bu safar omading chopmadi. O'zi qancha ball yig'ding? 32.000. Xohlasang 10,000 ber. Magistr diplomini olib, nufuzli shaxs bo'lasan. Rostdanmi? Nega buni oldinroq aytmadingiz? Allaqachon sotib olgan bo'lardim. Siz nimani kutyapsiz, mulli yigit? Qoyil. Dilshod maktabni bitirib, 5000 ball yig'ib, eng zo'r kollejga kirdi. Yes! Madina Bonu, davom etamiz. Endi albatta institutga. Institutga-ku kirding, lekin kontraktga. Qanaqasiga? 5000 olasan, 3000 ga kontraktga. Dada, men ham Aziz akamga o'xshab pul bersam, hujjatda qolsam bo'ladimi? Albatta, 8000 bersang bo'lgani. Agar 10000 bersang, haydovchilik guvohnomasini ham olasan. Kelishdik. Bu g'irrom-ku. Oboruvchi senmi yoki menmi? Dilshod, bu narsalarni bilishga hali yoshlik qilasan. Aziz nufuzli tenderda ishtirok etadi. Zo'r-ku. 5000 ga olib, bitta gal o'tkazasan. Xohlasang 10000 ber. Loyiha seniki. Yaxshi. Assalomu alaykum. Bu yana nimasi? Sizni diplomingiz soxtaligi va boshqa qonunbuzarliklar aniqlanib, mol-mulkingiz musodara qilindi. Boyvachcha, o'yindan chiqdingiz. Voy, nima bo'ldi? Haydashni bilmasdan haydovchilik guvohnomasini olgandan keyin shunaqa bo'ladi. Siz ham o'yindan chiqdingiz. Dada, Nega buni avvalroq aytmadingiz? Hamma gap o'zingizda. Sizlar boshdan qing'ir yo'l tanladinglar. Bu yo'lni oxiri voy. Ana shunaqa.